Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar hamda kanalimiz hurmatli obunachilari. Bugungi sanamiz 20-avgust. Biz syomkamizni Namangan shahri mashina bozoridan olib boryapmiz. Hozir sizlarga e'tiboringizga ushbu bozordagi VAZ 2107 Jiguli mashinalarini qo'ldan kelgancha obzorlarini qilib beramiz. Videolarimiz yoqsa like bosib yaqinlaringizga podelitsiya qilib qo'yasizlar. Hormatli akalar, tuzingizlar, charchamayapsizlarmi hozir? Yap yo. Kanalimiz mehmonlari o'ng tarafta podpisatsiya obuna bo'lish tugmachalari bor. Shuni bosib qo'ysanglar biz qo'yayotgan yangi videolarni birinchilardan bo'lib ko'rish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Demak do'stlar, mana bozor ko'rib turibsizlar juda. Odam ko'p, mashinalarimiz ham ko'p. Hozir sizlarga qo'ldan kelgancha shularni tanishtirib, narxlar bilan obzor qilib beramiz. Ma'qul kelgan mashinalarning nomerlariga egalariga telefon qilib savdolasha olasizlar. Tayyor bo'lsanglar do'stlar, obzorlarimiz boshlaymiz, bizni kuzatishda davom eting. Hurmatli do'stlar, VAZ 2107 Jiguli mashinasidan so'raganlar uchun oq rangdagi 2008-yilda ishlab chiqilgan mashinamiz. Mashinamizda 50% kraska bo'lgan joylari bor ekan. Balonlarning holati juda ham yaxshi holatda turibdi, chiroyli qilib saka diskalar o'rnatilgan balonlarimizga. Yonadigan bakovoy oynalar bor. Kapotlarni ochib, motorlarni ko'rib qo'ysak, 06 injektor motorlar ekan do'stlar. Moy yemas ekan, rasxod yo'q deb aytib o'tishdi. Gazlar o'rnagan mashinamizga. Hadavoy qilingan. Hop. Zadniy mos korobkalarimizda ham muammo yo'q, jim deb aytib o'tishdi. Bu yerda rasxod yo'q, antifrizlar o'rnatilgan mashinamizga. Xo'p, mashinamiz kruговой tonirovka qilingan, ruxsatlari bor oynalariga. Xo'p. Knopkaga chiqib tushadi oynalar. Rullarimiz gidravlika, juda ham chiroyli holatda ko'rishingiz mumkin. Barlari bor, sidinalarimiz juda ham chiroyli holatda ekan. Oyog'i tagida poliklari bor. Magnitofonlar bor, magnitofonlarimiz bor mashinamizda. Tabloyimiz, aka bu qanaqa tablo bu? Yo'qaydi mana. Yo'qaydi aka. Ko'rinmayapti. Buni probegi yo'qmi aka? 100 ming dan o'tganda. 100 ming dan o'tgan, ha? Ko'rindim probegi. Ha, ko'rindi, bo'ldi aka. Bu xolasi mashinamiz juda ham chiroyli holatda. Polni shumka aka mashinamiz. Salonlarimiz, eshiklar, bagajlar, kaputlarimiz. Xo'p. To'rtta eshigimizni oynalari ham pultga, knopkaga chiqib tushar ekan do'stlar. Kenwood kolonkalar bor mashinamizda. Patolog qismi ham juda ham chiroyli holatda. Suyagi butun mashina ekan, kaltay yemagan. Eshigini ochilib yopilishlari ham juda ham yaxshi holatda. Orqadan ko'rinishi mashinamizni do'stlar. 100 talik. Aka 100 tami 80 tami bu? 80 tali temir gaz balonlar bor ekan. Zapaski balonlarimiz o'rta holatda. Tag qismlari mana ko'rishingiz mumkin. Benzin baklarimiz bor. Nimalar qilingan aka? Tormizga Matiz vakumlardan o'rnatilgan ekan do'stlar. 50% kraska bo'lgan, 2008-yilda ishlab chiqilgan 07 Jiguli mashinamiz. Kruговой tonirovka qilingan. Ruxsatlari bor, bemalol, bexijolat murojaat qila olasizlar. Narxlarni aytib o'tamiz, nomerlar qoldiramiz. Aka nech pul so'ralyapti mashinaga? 4800. Hurmatli do'stlar, mashinamizga 4800 so'ralyapti ekan, ozmoz kam bor ekan. Variantlar ko'ramizmi aka? Notariusgacha. Notariusgacha? Yo'q. Xo'p do'stlar, murojaat qila olasizlar, mashinamiz ma'qul kelgan bo'lsa. Nomerni ayting aka. 33lik 216 07 07 raqamlarga do'stlar 2008-yilda ishlab chiqilgan 07 Jiguli mashinamiz murojaat qila olasizlar. Do'stlar, navbatdagi 07 Jiguli mashinamiz 2011-yilda ishlab chiqilgan qora rangdagisi, juda ham ko'pchilik qiziqadi, so'raydi, ko'proq o'sha qora 07 dan chiqaring deyiladi. Navorot qilingan mana xudo xolasi. Kraskasi nech foiz dedingiz aka? Kraskasi mana shu kirilar ichida yo'q, energiya ichida bor. Boshqada yo'q, toza. Qancha endi 5-10 foiz ekan-a, xudo xolasa? 5 foiz ham chiqmaydi. Xo'p, balonlarimiz juda ham chiroyli holatda ekan, ko'rishingiz mumkin do'stlar. Shiroki balonlardan. Toza diska. Saka diskalarimiz ham toza ekan, xudo xolasa. Yumshoq balonmi aka bu? Yumshoq, yumshoq. Yumshoq balon-a.
Hop, motorlarını ko'rsatib o'tsak, 06 injektor motor ekan do'stlar. Aka rasxot yo'q-a? Aka rasxot yo'q-a motorda? Apkatkada. Gazlar o'nlagan boshlamizga do'stlar, zadnimos korobkalarda ham xudo xolasa rasxotlar yo'q ekan, ovozlari yo'q. Salonlarını ko'rsatib o'tsak sizlar uchun. Oynalarımız knopkaga chiqib tushurken rullar o'zini radnoy rullar barlari bor, sidinalarimiz chexollar taqilgan chiroyli holatda, oyog'i tagida polinglar bor. Aka magnetofon ishlaydimi? Ishlaydi, 906 volt, 1000 voltli muslitr bor. O. Ishlarkan do'stlar. Eshigini choq qismlari ko'rishinglar mumkin. Orqonalar tonirovka qilingan ekan do'stlar, ko'rishinglar mumkin. Salonlarning ham oyog'i tagida poliglari bor. Uslitrlar bor ekan, Pioneer uslitrlar, kolonkalar bor. Patolog qismi ham yaxshi holatda ekan do'stlar. Qora 07 ga qiziqqanlar, so'raganlar uchun mana 2011-yilda ishlab chiqilgan 5% kraska bo'lgan mashinamiz. Balonlarning holatlari yaxshi, saka diskalar taqilgan. Orqadan ko'rinishi shumka qilingan ekan, aka. Mashinamiz polni shumka qilingan ekan, 65 tali temir gaz balonlarimiz bor, zapaska balonlarimiz o'rni. Zapaska balonimiz ham bor ekan, benzin baklar bor ekan do'stlar. Aka benzin gazga yura oladimi? Uchadi, ha? Mashinamiz juda ham chiroyli holatda, xudo xolasa kimga ma'qul bo'lsa nomerlar qoldiramiz. Narxlarni aytib o'tamiz, murojaat qila olasizlar. Aka nech pul so'ralyapti mashinaga? 6000 so'rabdi. Variantlar bormi? Yo'q, faqat naqd bor. Faqat naqdga. Kelishtirib berasiz-da chiroyli qilib, aka. Xolasa siz aytsa bo'ldi, qulay. Bo'ldi gap, yo'q. Siz aytsa kelishgandan keyin 100 dollar ham o'tib beraman. Aha, kelishib bo'lgandan keyin yana 100 dollar o'tib bera olasiz, xudo xolasa. Siz aytsa bo'ldi. Ha, bo'ldi aka. Xo'p, do'stlar, mana 2011-yilda ishlab chiqilgan qora 07 Jiguli mashinamiz, 4000 Pantera. 6000 dollar so'ralyapti ekan, variantlar ko'rilmas ekan, to'g'ri tushunasizlar. Murojaat qila olasizlar, kelishiladigan joylar bor. Nomer ayting aka. 99-lik. 99-lik 971 971 2772. 2772 raqamlariga mashinamiz ma'qul kelgan bo'lsa, do'stlar, bemalol murojaat qila olasizlar. Hurmatli obunachilar, navbatdagi 07 Jiguli mashinamiz 2007-yilda ishlab chiqilgan ekan. Xo'p, mashinamizda orqa kapotda, orqa krilovda kelgan, mana shu yerda o'ng tarafda ozgina chizilgan yerni kraska qilingan ekan. Uni bemalol tekshirib ola olasizlar. Xo'p, hozir endi birin-ketin tanishtirib o'tsak, sizlarga balonlarimiz holati juda ham yaxshi holatda ekan, yaqinda qo'yilgan ekan, diskalarimiz ham holati yaxshi, do'stlar. Yonadigan bakova oynalar bor mashinada. 03 motor ekan. Amaki 03 mi motori? Rasxot yo'qmi motori? Motori rasxot yo'q-a? Xo'p. Benzin gazga yuradi. Gazga benzinga yuradi. Zadniy mos korobkalar qanaqa? Jim, ovozi yo'q, ha? Rasxot yo'q mashinada. Xo'p, xolis. Salonni ko'rsatib beraman. Xo'p, salonlarni ham ko'rsatib o'tsak. Kaltaga yo'q mashinamizni. Yo'q. Xo'p. Oynalarimiz knopkaga chiqib tushurgan, rullar do'stlar, barlari bor. Sidinalarimiz chexollar qilingan. Oyog'i taglar ko'rishinglar mumkin, magnetofonlar bor ekan. 61378 tabloyimiz ko'rsatyapti. Eshigini choq qismlari. Xo'p, eshiklari yopilishi ham yaxshi. Orqa oynalarimiz tonirovka qilingan ekan. Oyog'im tagida poliglar bor orqamizda. Chexollar qilingan sidinalar, kolonkalar, Pioneer kolonkalar. Patolog qismi mashinani. O mashina ozgina kirgan joyi bor ekan. Orqadan ko'rinishi mashinani. Do'stlar, bagajlarni ham ko'rib o'tsak, 80 tali temir gaz balonlar bor ekan, ko'rishinglar mumkin. Tank qismlari ham mana. Mana endi zamok qo'yadigan joy chiqib qolgan ekan. Benzin baklar bor mashinamizda. O'zimizga
2007 yılda ishlab chiqilgan mashinamiz. 03 motor, rasxodlar yo'q. Balonlarning holati juda ham yaxshi holatda, to'rttalasi ham. Kimga ma'qul bo'lsa murojaat qila olasizlar. Nechta pul so'rayapsiz mashinaga? 4000. 4000 so'ralyapti ekan mashinamizga. Variantlar bormi yo'qmi? Variantlar yo'q ekan do'stlar. Nomerlarni ayting. Nomer, telefon nomer. 97lik 230 40 51 mi? 40 24. 40 24 raqamlarga do'stlar mashinamiz ma'qul kelgan bo'lsa, 2007 yilda ishlab chiqilgan. 4000 so'ralyapti, murojaat qila olasizlar. Do'stlar, navbatdagi 07 Jiguli mashinamiz stalnoy rangidan 2011 yilda ishlab chiqilgan ekan. Mashinamizning orqa krilosida ozgina petno bo'lgan joyi bor ekan. Qolgan yerlar radnoy o'zining kraskasi. Balonlarimiz holati juda ham yaxshi holatda, ko'rishingizlar mumkin. Yangi diskalar mana chiroyli. Yurmagan balonlar. Balonlar yurmagan, ha? Xo'p, do'stlar, motorlarimiz bu ham injektormi? Injektor 2011 tegilmagan hali, motor ochilmagan. Motorga kulish tegmagan ekan, 06, rasxodlar yo'q, ha, demak aka. Xo'p. Gazlar o'rnagan ekan mashinamizga, akkumulyatorlarimiz ham holati yaxshi ekan. Zadniy mos korobkaning ovozi qanaqa aka? Tegilmagan hali. Tegilmagan. Mashinamiz pultkami yoki nimami? 906 pulti bor. 906 pultlar bor ekan. Oynalarimiz knopkaga chiqib tushar ekan, rullar o'ziniki. Sidinalarimiz chexollar qilingan, chiroyli qilib barlari bor. Oyog'i tagida poliglari bor ekan do'stlar. Magnetofon yo'q ekan lekin. Tabloyimiz 35 ming ko'rsatyapti do'stlar. Orqa oynalar tonirovka qilingan ekan. Ko'rishingizlar mumkin salonimiz orqa qismini ham. Hurmatli do'stlar, telefon ekranini yorqiroq qilib olasizlar. Quyosh tushib, kameramizga nima bo'lyapti? Qorong'i tushib qolyapti. To'g'ri tushunasizlar. Xo'p, mashinamiz orqadan ko'rinishi 2011 yilda ishlab chiqilgan stalnoy rangdagi 07 Jiguli mashinamiz. Aka, nechtalik gaz balon? 80-talik temir gaz balonlar bor ekan. Tak qismlari bagajimizni benzin baklar bor do'stlar mashinamizda. Kimga ma'qul kelgan bo'lsa mashina nomerlari qoldiramiz, narxlarini aytib o'tamiz, bemalol murojaat qila olasizlar. Aka, bunga nech pul so'ralyapti? 5800 so'ralyapti ekan bu mashinamizga do'stlar. Radnoy pechat. Xo'p, motorlarga ham kulish tegmagan, balonlar yangi, to'rttalasi ham xudo xolasi. Orqa oynalar tonirovka qilingan. 09 dingizmi? Pultini qanaqa dingiz? 906. 906 pultlari bor mashina. Xo'p, navorot qilingan, xudo xolasi. 5800 so'ralyapti ekan, variantlar ko'ramizmi aka? Naqd. Faqat naqdga ekan, to'g'ri tushunasizlar, murojaat qila olasizlar, nomerlarni qoldiramiz. Necha aka? 971. 971. 2772. 2772 raqamlarga 99likmidi kodi? Murojaat qila olasizlar do'stlar. Do'stlar, navbatdagi 07 Jiguli mashinamiz 2008 yilda ishlab chiqilgan ekan. Mashinamizda ikkita krilosida ozginadan kraska bo'lgan joylari bor ekan. Balonlarimiz holatini ko'rishingizlar mumkin, yangi balonlar o'rnatilgan ekan. Diskalarimizning holati o'rta holatda ekan. Xo'p, yonadigan bakov oynalar bor mashinamizda. Motorimiz 06 injektor motor ekan. Motorda rasxod yo'q-a? Xo'p, do'stlar, motorda rasxod yo'q, moyi emas ekan. Zadniy mos korobkalarimizda ham ovoz yo'q. Hadovoylari yaxshi ekan. Gazlar o'rnatilgan ekan, ko'rishingizlar mumkin. Metan gaz balonlar o'rnatilgan. Eshiklarimiz ham chiroyli holatda ekan, rullarimiz, sidinalar juda ham chiroyli holatda, barlari bor. Orqa o'rindiqlar ko'rishingizlar mumkin. Oyog'i tagida poliglar bor, magnetofonlar bor ekan mashinada. 72373 ko'rsatyapti tabloyimiz. Choklari ham yaxshi ekan eshikni. Orqa oynalar tonirovka qilingan. Ko'rishingizlar mumkin salonni orqa qismini. Kolonkalar bor. Mashinaning patolog qismi.
Salon chiroyli holatda. Xo'p, orqa eshigimizni chok qismi kraska qilinmagan, ozgina zanglagan, kraskasi ko'chgan joyi bor ekan. Eshiklari ochilib yopilishi yaxshi. Orqadan ko'rinishi mashinani. Xo'p, mana yerda ham ozgina shpaklovka bo'lgan joylar bor ekan, petno. Xo'p, bagajni ko'rsatib o'tamiz sizlar uchun. Bagajlarni ko'rib o'tsangiz, sizlar bilan birgalikda 80 tali temir gaz balonlar bor ekan. Zapaska balonlar bor, tag qismi. O, ko'rishingiz mumkin. Benzin baklarimiz bor ekan mashinada. Toy benzinga gazga yuryapti mashina. Yuryapti, bilasana. O'zingizlar ekan mashina. Urushga qatnashmagan, MMA UFC qilmagan mashina. Kalta yemagan. Gap yo'q. Xo'p do'stlar, mana tanishtirib o'tdik. 2008-yilda ishlab chiqilgan 07 Jiguli mashinamiz. Ikkita kreloda ozginadan kraska bo'lgan joylari bor ekan. Nech pul so'ralyapti mashinaga aka? So'rab turishibdi. Siz nech pul narx aytyapsiz? Endi ko'rayam, yo'qmiz. Xo'p, mashinamizga 4,5 ming so'ralyapti ekan do'stlar. Variantlar bormi? Ozgina kam bor. Ozgina kam bor ekan. Variantlarchi? Variant naqdda. Faqat naqdga ekan do'stlar, to'g'ri tushunasizlar. 2008-yilda ishlab chiqilgan 07 Jiguli mashinamiz. Nomerlari ayting aka. Nomer 90lik. 90lik. 789 77 78 78. Raqamlarga mashinamiz ma'qul kelgan bo'lsa 4,5 ming so'ralyapti. Kelishiladigan joylar bor, murojaat qila olasizlar. Hurmatli obunachilar, navbatdagi 07 Jiguli mashinamiz 2011-yilda ishlab chiqilgan ekan. Mashinamizda 15% kraska bo'lgan joylari bor. Hozir sizlarga birma-ketim ularni tanishtirib o'tamiz. Balonlari yangi ekan, ko'rishingiz mumkin, juda ham zo'r holatda turibdi. Diskalari ham toza diskalardan. Aka, kapotlari ichida nima rasxodlari bor? Nolotlar gazni qo'yibman, nolotlar benzinni qo'yibman. Xo'p, 06 akkumulyatorlar yangi, 23 akkumulyatorlar. Aha, 06 injektor ekan aka. Injektor. Rasxodi bormi, yo'qmi? Umuman rasxodi yo'q. Faqat rasxodi yo'q. Aha. Tonirovka ruxsatlari bor. Tonirovka ruxsatlari bor. Krugovoya, gazimiz qani aka, datchigimiz qani? Gazi mana. Aha, bo'ldi, ko'rmayapman. To'tta yumshoq balon. To'tta yumshoq balon. Zadniy mos korobkalar qanaqa? Jim. Soqo. Soqo. Do'stlar, mana ko'rishingiz mumkin, krugovoy tonirovkalar qilingan, ruxsatlari bor ekan. Ruxsat bormi tonirovkani oldini? Gap yo'q, sumkalar bo'lgan. Sumka bo'lgan. Rullar mana do'stlar, barlarimiz sidinalar chiroyli holatda. Orqa o'rindiqlar. Buni ham 120 metrlik. Ha, probeglar. Probeglari bor-a? Xo'p. Oyoqdagi poliklar, pioner magnitofonlarimiz bor. 124 ming, ya'ni 2-inch krukka mana 24679 ko'rsatyapti do'stlar. Chok qismi mashinani. Xo'p, suyagi butun deb aytib o'tyaptilar. Urilgan, surilgan joylar yo'q ekan, strashnik kaltaylar yo'q mashinani, 15% kraskada. Baholasi chiroyli holatda. Poliklar bor, orqasini ham pioner kolonkalar bor. Patalon qismi juda ham chiroyli holatda ekan do'stlar. Orqa balonlar ham yangi, to'rttala balon ham yumshoq yangi balonlar ekan. Aka, bitta ochib ko'raylik, pultkami yo kalitdami? Mana do'stlar, bagaj qismi mashinamizda 80 taliga, 80 tali metan gaz balonlarimiz bor ekan, zapaska balonlar bor. Tag qismi ham juda ham chiroyli holatda ekan, ko'rishingiz mumkin. Benzin baklarimiz bor. Mashinamiz gazga, benzinga yuradi, muammo yo'q, xohlasa. 15% kraska bo'lgan, 2011-yilda ishlab chiqilgan 07 Jiguli mashinamiz. Rasxodi yo'q. Nech pul so'rayapsiz aka? 6000. 6000 so'ralyapti. Obunachilarimizga qancha kelishtirib chiroyli qilib olaman degan haqiqiy nimasi bo'lsa, o'tib beraman. Chiroyli qilib o'tib berasizmi yo? Chiroyli qilib, xursand qilaman. 50, 200 qilib maydalashmaysizda. Murojaat qila olasizlar, nomerlari qoldiramiz. 6000 so'ralyapti ekan. Aka, variantlarchi? Qanaqa variantga? Yo'q, variant yo'q. Variant yo'q, ha? Gap yo'q. Nomerni ayting aka. 97 lik 376 0104 raqamlarga do'stlar, mashinamiz ma'qul kelgan bo'lsa murojaat qila olasizlar.
Dostlar, navbatdagi 07 Jiguli mashinamiz 1996-yilda ishlab chiqilgan ekan. Hop, mashinamizga polni kraska, tashqi kraska qilingan ekan. Balonlarimiz holati yaxshi ekan, ko'rishingiz mumkin. Diskalarimiz ham holati yaxshi. Hop, kapotlarni ochib, motorlarni ko'rib o'tsangiz sizlar bilan birgalikda. 03 mi motor aka? 03 motor, rasxod yo'qmi? Hop, 03 motor, 03 korobka ekan, rasxod yo'q ekan motorimizni. Korobka zadniy moslar qanaqa aka? Metan gaz balonlar o'rnagan ekan, xudo xolasa. Akalar, bu yerda rasxod yo'q a? Salonlarni ham ko'rsatib qo'yamana. Orqa oynalar tonirovka qilingan ekan, do'stlar, ko'rishingiz mumkin. Hop, mana salonimizni ko'rinishlari, rullar o'ziniki, 94 ming tabloyimiz ko'rsatyapti. Magnetofonlar bor ekan, pioner magnetofonlar, oyog'i tagi poliklari bor. Sidenalarimiz chexollar qilingan ekan. Orqa o'rindiqlar ham chexol bo'lgan, barlari bor. Ukamiz ham bor ekan mashinada. Bu kishini ham sotib olar ekan. Hop, orqa oyna tonirovka bor deb aytib o'tdik. Salonlarimiz ko'rinishlari. Kolonkalarimiz mashinamizni. Pataloq qismi. Hop, eshigini choq qismlari ko'rishingiz mumkin. Aka, mashinamiz kalta yemaganmi? Radno mashina edi. Radno mashina edi. Chizilgan joylar bordi, chiroyli qilib chek bo'lgansizlar. 80 tali temir gaz balonlar bor ekan mashinamizda. Zapaska balon yo'qmi aka? Yo, zapaskasi bor. Bor. Berorasizlar, kelish bo'linsa. Tay qismlari. Benzinga ham yuradimi? Makla bor. Yurada muammosi yo'qmi? Muammosi yarimta. Xo'p do'stlar. Kaltaga yo'q ekan, polni kraska qilingan mashinamiz 1996-yilda ishlab chiqilgan, faqat benzinga yurar ekan. Yo, yo'g'i. Mashinamiz gaz va benzinga yurar ekan, rasxodlar yo'q, muammosi yo'q. Murojaat qila olasizlar, ma'qul kelgan bo'lsa. Nech pul so'ralyapti mashinaga akalar? Mashinamizga 3000 so'ralyapti ekan do'stlar. Variantlar ko'ramizmi akalar? Variantlar ko'raramiz. Murojaat qila olasizlar, nomerlar qoldiramiz. Nomer ayting aka. 99lik 363 37 73 raqamlariga do'stlar, mashinamizga 3000 dollar so'ralyapti. 96-yilda ishlab chiqilgan, gazga, benzinga yuradi. Murojaat qila olasizlar, kimga ma'qul kelgan bo'lsa. Do'stlar, navbatdagi 07 Jiguli mashinamiz 2008-yilda ishlab chiqilgan ekan. Mashinamiz tomdan pastga kraska qilingan ekan. Xo'p, balonlarimiz holati juda ham yaxshi holatda, ko'rishingiz mumkin. Chiqancha yurmagan ekan balon. Diskalarimiz ham holati juda ham yaxshi holatda. Motorlarimizni ko'rib o'tsak, motorlar 06 injektor motor ekan. Rasxod yo'qmi aka? Rasxod yo'q, gazdan o'rnagan mashinamizga. Aka, korobka zadniy moslar qanaqa? Hech qanday dovush yo'q, faqat minish. Dovush yo'q, faqat minish kerak-a? Juda ham yaxshi. Salonlarni ko'rib o'tsak. Oldida ham tonirovkasi bormi aka? Noyabrgacha bor. Nechinchigacha? Noyabrgacha. Noyabrgacha ruxsati bor ekan oldiniki. Xo'p, rullarimiz. Aka, qanaqa rul bu? Mes. Mes, Chevrolet nima shkili? Sparkmi, qanaqa? Malibu'mi, Spark? Sparkning ana o'rtasini qo'yilgan. Sidenalar chexollar qilingan. Xo'p, barlarimiz bor. Oyog'i taglari ko'rishingiz mumkin. Povligi yo'q ekan lekin. Xo'p, magnetofonlarimiz bor ekan. Tabloyimizni ko'rishingiz mumkin. Eshigimizni choq qismi. Orqa oynalar tonirovka qilingan ekan do'stlar. Pioner kolonkalar bor mashinada. Pataloq qismi mashinamizni. To'rtta balonimiz bir xil ekan do'stlar. Yangi ekan. Xo'p, 80 tali temir gaz balonlar, shunga bo'lgan ekan bagajlari, zapaska balonni o'rni. Aka, benzin bak yo'qmi? Hozir bu yerda yo'q.
Gazga benzinga yura oladi. Aha. Kaltay yemagan mashinamiz. Kaltay yemagan ekan do'stlar. Xo'p, 2008-yilda ishlab chiqilgan, to'rtta balonlari yangi. Polna shumka qilingan mashina. 06 injektor motorli. Nech pul so'rayapsiz aka? Do'stlar, mashinamizga 3700 so'ralyapti ekan. Variantlar bormi aka? Faqat naqdga ekan do'stlar, murojaat qila olasizlar. Nomerni ayting aka. 91lik 360 0089 raqamlarga do'stlar, mashinamiz ma'qul kelgan bo'lsa, bemalol murojaat qila olasizlar. Do'stlar, navbatdagi 07 Jiguli mashinamiz 2011-yilda ishlab chiqilgan ekan. Mashinamizni hop, kraska bo'lgan ekan, polni kraska qilingan. Buni tekshirib ola olasizlar. Balonlarimiz o'rta holatda ekan, ko'rishingiz mumkin. Rabochi balonlar, o'rta holatdagi diskalar. Hop, kapotlarni ochib, motorlarni ko'rib o'tsak, sizlar bilan birgalikda. 06 motor ekan. Injektormi motor? Ha, injektor. Injektor ekan do'stlar. Qanaqa endi, rasxoti bormi, yo'qmi? Yo'q, aka, motordan chiqqan. Motordan chiqqan, yog' yemayaptimi? Yo'q, yemaydi. Hop, korobka zadniy moslar qanaqa? Ovozi jim, cho'tki. Ovozi jim, gazlar o'rnagan ekan. Hadoyi yaxshimi? Yo, oldi orqa tonirovka qilingan mashinamiz. Ruxsati bormi, yo'qmi? Ruxsati bor, aka, polniz. Hop, do'stlar, sidinalarimiz holatlari, oyoq otagi mana ko'vrikmi, poliglarmi bor ekan. Magnetofonlar bor. Tablo tuning qilingan o'g'i. Tuning tablo qilingan-a? Magnetofonimiz ishlaydimi? Ishlaydi, aka. Ishlaydi. Eshigini chopqismi, do'stlar? 2011 yili. 2011 orqa oynalar ham tonirovka qilingan. Qorin ochib abit qilyapsizlar-a, bir qor. Xo'p, patalok qismi. Kolonkamiz qani buni? Oshni? Kolonkani yechib qo'yganmiz. Yechib qo'ygansiz. Magnetofon atash ishlaydi. To'rtta balonlari bir xil ekan do'stlar. Mashinaning orqadan ko'rinishlari. Memento mori. Nima degan ma'noni? Ochaylik. A, o'lim xavf. Gap yo'q, ha? Italyancha endi bu? Italyancha mana memento mori, o'lim xavf degan ekan. Shuning uchun sekin 60 tezlikda yura olasizlar. Xo'p, necha balonimiz, nechtalik? 80 talik temir gaz balonlar, zapaska balonimiz o'rta holatda ekan. Xo'p, mashinaning tayyor qismi butun ekan do'stlar. Bak bormi, benzin bak? Bor. Gazga, benzinga yura olar ekan, xudo xolasi. Kaltagi yemagan mashina? Kaltagi yo'q. Nech pul so'ralyapti? 3800 deyapti. Do'stlar, mashinamizga 3800 so'ralyapti ekan. 2011-yilda ishlab chiqilgan. 2011. Xo'p, kraska bo'lgan mashinamiz, uni tekshirib ola olasizlar. Gazga, benzinga yurar ekan. Injektor 06 motorlar. Xo'p, 3000 qancha dedingiz? 3800. Variantlar ko'ramizmi, yo'qmi? Ko'ra olamiz, yetmay qolganda, kecha yo'l qo'yib berasizmi? Nomerlarni ayting mashina. Nomer, telefon nomer ayting, murojaat qilishadi. 94lik 086 2002 raqamlarga mashinamiz ma'qul kelgan bo'lsa, do'stlar, bemalol murojaat qila olasizlar. Ozgina variant yo'llari ham bor ekan. Hurmatli aka-ukalar, Priora motor 07 Jiguli'siga qiziqqanlar bo'lsa, mana 2009-yilda ishlab chiqilgan mashinamiz. Mashinamizda shu o'ng tarafda oldi krilosida kraska bo'lgan joylari bor ekan, qolgan yeri radno o'zini kraskasi. Balonlarimiz to'rttalasi ham juda ham chiroyli holatda ekan, diskalarimiz ham yangi ekan, xudo xolasi. Xo'p, motorlarni ko'rsatib o'tsa endi sizlarga. Priora motor, mana ko'rishingiz mumkin. Qachon o'rnatilgan bunga? Uka, qani? 2 oy bo'ldi. Zo'rmi tortishlari? Zo'r. Rasxoti yo'q-a bular, ha? Yo'q, rasxoti yo'q. Benzin quyib minilsa bo'ldi. Benzin quyib minilsa bo'ldi. Gaz yo'qmi mashinamizda? Yo'q. Gaz yo'q ekan. Gazga ruxsati bor. Korobka zadniy moslar qanaqa? Zo'r, aka, hadi o'ylagan zo'r. Xo'p, mana oynalarimiz knopkaga chiqib tushar ekan do'stlar. Rullar o'ziniki, sidinalarimiz ko'rishingiz mumkin, barlar bor. Orqa o'rindiqlar. Magnetofonlar bor ekan, bunaqa monitorlarimiz bor. 37656 ko'rsatyapti tabloyimiz. Xo'p, chokmush choklari ham juda ham chiroyli holatda ekan, butun ekan. Orqa
Salonumuz ko'rinishlari knopkaga chiqib tusharkan. Chiroyli kolonkalarimiz bor ekan do'stlar. Patolog qismi mashinamizni. Ayting, nimalar bo'lgan mashinamiz uka? Mashina polni shunka bo'lgan. Polni shunka qilingan, minilsa bo'ldi. Benzinga yurgan mashinamiz 2009-yilda ishlab chiqilgan ekan, Priora motor. Orqadan ko'rinishlari video registratorlarimiz bor ekan aka. Ishlaydi. Android monitorlar ham bor ekan. Zapaska balonlarimiz o'rta holatda. Tag qismi do'stlar bagajimizni. Gazga nimasi yo'qmi aka? Bor, bor. GPS bor-a? Bor. Kimga ma'qul bo'lsa do'stlar, murojaat qila olasizlar. Nomerlarni qoldiramiz. 2009-yilda ishlab chiqilgan mashinamizni oldi krilosda kraska bo'lgan joyi bor ekan xolos. Qolgan yerlari Radmo o'zini kraskasida. Nech pul so'ralyapti mashinaga? 6300 aytibdi o'kan. Hurmatli do'stlar, mashinamizga 6300 narx aytilyapti ekan. Xudo xolasi kelishiladigan joylari bor. Variantlar ko'ramizmi yo'qmi? Narxga faqat. Faqat narxga ekan do'stlar, to'g'ri tushunasizlar, murojaat qila olasizlar. Nomerni ayting. 88lik 302 001. 0001 raqamlarga do'stlar, mashinamiz ma'qul kelgan bo'lsa, bemalol murojaat qila olasizlar. Hurmatli akakalar, navbatdagi 07 Jiguli mashinamiz 2011-yilda ishlab chiqilgan ekan. Batmo o'zini kraskasida hech qayerga petno kraska sutalmagan. Balonlar yangi holatda ekan, ko'rishingiz mumkin. Diskalarni ham holati juda ham zo'r holatda. To'rtta balonlarimiz ham yangi ekan. Xudo xolasa. Motorlarimizni ko'rib o'tsak, 06 motor ekan. Injektor ham yo'q. Injektor 100 ming yurgan. 100 ming yurgan ekan mashinamiz. Akkumulyatorlar yangi ekan do'stlar, gaz balonlar o'rnatilgan mashinamizga. Chexollar ham zavod ustida o'zini ekan. Aha. Aka, motorimizda rasxod yo'qmi? Yo'q. Rasxod yo'q. Zadniy mos karobkalar nima deydi? Jim. Gap yo'q. To'g'ri magniton kolonka 200 dollar qo'yilgan. Bu buni ham oldi orqa tonirovka qilinganmi? Lasetti kulchatorlar. Lasetti kulchatorlar. Gidravlikalar ham bor buni. Ha, ko'rishingiz mumkin do'stlar, rullarimiz o'ziniki, radmo sidinalar, barlar bor, orqa o'rindiqlar, oyoq tagi poliklari bor, magnetofonlar bor mashinamizda. Bu mashinamiz ham chiroyli holatda, kimga ma'qul bo'lsa shunaqa svetidan murojaat qila olasizlar. Knopkaga chiqib tushadi oynalar. Poliklar bor, orqa salonimiz ham kolonkalar bor. Yangi holatdagi katalog qismi ham chiroyli holatdagi. Mashinaning orqadan ko'rinishlari. Aka 80 mi bu ham yo ozroqmi? 80 talik temir gaz balonlar bor, zapaska balonimiz bor, o'rta holatda. Tag qismi ham juda ham chiroyli holatda turibdi, hech qayta ko'chmagan, zanglamagan. Benzin baklari bor. Aka, benzin gazga yuraveradi. Muammosi yo'q, rasxod yo'q mashinani. O'zimizda hech qayerga tegilmagan mashina pechat holatda. O'zing aslisi o'ziniki. Aha. Radmo holatda saqlangan. Gap yo'q. Svet ham 5 xilga to'g'rilanadi. Gap yo'q. Xo'p, aka, nima bo'ldi buni? Dokumentida muammo yo'q, o'zingiz nomingizda. Aladis, radmo kraska mana 2011-yilda ishlab chiqilgan do'stlar, kimga ma'qul bo'lsa, kruговой tonirovkalar qilingan ekan. Rasxodlari yo'q mashinaning. $1000 shu rasxod tutib, gidravlika, toza magniton kolonka, aha, oynalar Lasetti. Oynalar Lasetti. $1000 shu rasxod. Balonlarimiz to'rttasi yangi ekan do'stlar. Murojaat qila olasizlar. Aka, nech pul so'rayamiz mashinaga? 7000. Do'stlar, mashinamizga 7000 so'ralyapti ekan, radmo bo'lganligi uchun deyshyapti. Aha. Aka, variantlar ko'ramizmi yo'qmi? Yo'q. Variantlar ko'rilmas ekan, to'g'ri tushunasizlar. Xo'p, kelishiladigan joy bor, xudo xolasi murojaat qila olasizlar. Aka, nomerni aytib yuboring. 97lik. 97 kodlik. 376. 0104. 0104 raqamlarga do'stlar, mashinamiz ma'qul kelgan bo'lsa murojaat qila olasizlar. Hurmatli do'stlar, 07 dan so'raganlar uchun navbatdagi juda ham chiroyli mashinamiz va nomerlari ham juda ham chiroyli, 007 raqamda ekan. Xo'p, necha dingiz yilning aka? 11.
2011 yılda ishlab chiqilgan mashinamiz, polnosda chiroyli qilib kraska qilingan ekan. Akamiz o'zlari yoqtirib shu rangni tanlagan ekanlar. Balonlarimiz holati yaxshi ekan, ko'rishingiz mumkin. Diskalarimiz ham holatlari yaxshi. Oh, motorimiz aka Lacetti motor dedingizmi? 1.8 Lacetti motor ekan, rasa tortadigan ekan. Bu xolosi, rasxoti yo'q aka? Yo'q, rasxoti yo'q. Zadniy mos karokkalar qanaqa? 03-03 ovozi yo'qmi? Yo'q. Propan gazimiz. 4-chi pokoleniya propan gazlarimiz bor ekan do'stlar. Gazga, benzinga yuradi-da. Suyagi butunmi mashinamiz muhimmi? Suyagi butun ekan do'stlar. Chiroyli qilib tayyorlab olib chiqilgan. O'zlari yoqtirib kraska qilgan ekanlar. Oynalarimiz knopkaga chiqib tushar ekan. 07 sidinalar. Kechirasizlar, 07 rullar, barlar bor. Sidinalar holatlari chiroyli ekan. Oyog'i tagida ko'rib turibsizlar. Kovriklar bor, magnetofonlar bor. Pultlarga ishlar ekan mashinamiz. Mashinaning chop qismi. Orqa oyna tonirovka qilingan. İçide bir ukamiz uxlayotibdi ekanlar, chatchatdilar. Ko'rsatmay qo'yaramiz orqasini. Mashinaning orqadan ko'rinishlari. Pultga ishlaydi, yo oching, oching aka. Pultga ishlaydi hamiyatda. Hop, nechta 50 litr bu? 50 litrli propan do'stlar, zapaski balonimiz o'rni polni shumka qilingan ekan. Tag qismi, benzin baklar bor. Aka, mashinada qanaqa rasxot bor? Rasxot yo'q holatga keltirilgan deb aytib o'tdingiz. Xolos oq diskalar ham bor. Oq diskalar bor ekan, kimga ma'qul kelsa qo'yib berish olar ekan. Nech pul so'ralyapti mashinaga? 7000 kami bor deyapmiz. Variantlar bormi? Tushib beramiz. Variant. Variant sotilmaydi. Variant yo'q. Xo'p do'stlar, mashinamiz chiroyli. Narxi 7000 ekan. Kimga ma'qul kelgan bo'lsa, kelishtirib bera ekanlar. 2011 yılda, 2011 yılda ishlab chiqilgan, polni kraska qilingan mashinamiz. Murojaat qila olasizlar. Nomerlari ayting aka. 91lik 617 0555 raqamlarga do'stlar mashinamiz ma'qul kelgan bo'lsa, murojaat qila olasizlar, akamiz kelishtirib beradi. Hurmatli do'stlar, shuning bilan video syomkamizga yakun yasaymiz. Videolarimiz yoqqan bo'lsa, like bosib yaqinlaringizga podelitsiya qilib qo'yasizlar. Kanalimiz mehmonlari o'ng tarafda podpisatsiya, obuna bo'lish tugmachalari bor. Shuni bosib qo'ysanglar, biz qo'yayotgan yangi videolarni birinchilardan bo'lib ko'rish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Hurmatli do'stlar, videoda xato kamchiliklar bo'lgan bo'lsa uzr so'raymiz. Keyingi video obzorlarimizda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.